Allah Kur'an-ı Kerim'de aytadı ki Estaizu billah Yerfa'illahu allazina amanu minkum vellezina utul ilme derecat vallahu bima ta'maluna habir. Mana ayeti kerimede Allah Hakk Azze ve Celle bizge merhamet kılıp Allah iman keltirgenler ve ilim egelerinin derecatını balan kıldı. Ularının derecatını balan kıldı iman keltirgen ve ilim ata kılıngen insanlarını derecatını balan kıldı. Balange kütarur. Allah kılıyatken hem amellerinizden haberdardır. Şu ayeti kerimede ilim ahallarını derecatının yukarı kütarılgenliğini kursatıyor. İlim ahli daima yukarı kütarılgen. İlim ahli daima esaslengen. Ve şunu malum kılışımız gerek ki bana bu cayda ilim degenimizde fakat yine biz köp caylarda aytaylık ilimden gapirsek, alimni hurmati haqida gapirsek, faqatgina o'zimizni ahli ilmlarni, islomiy ulamolarningina talab qilayotganiga o'xshab qolmaylik. Aslida ilm deganimizda diniy va dunyoviyga ajratilmaydi. Hamma olim, o'zi ichimizda ehtimol butun hayotini ilmga bag'ishlaganlar bordir. Dunyoviy ilmlarni o'qiganlar bor, tabobat ilmini o'rganganlar bor. Ana o'sha olimlarni ham darajati xuddi shunaqa baland azizlar. Tobiiylardan birlari o'tib ketyapsa, 5-6 ta odam o'tirib osmon ilmlarini o'rganayotgan ekan. Osmon jismlari, quyosh, yulduzlar haqida va shunaqa fizik ilmlarini o'rganayotsalar, bir odam o'tib ketyapti. Shu foydasiz ilmni o'rganishni o'rniga Qur'ondan o'rgansanglar bo'lmaydimi? Umringizlarda shunga sarflayapsizlarmi desa, ichlaridan bittasi qarab, biz Qur'oni Karimdagi bitta oyatni tafsiri bilan shug'ullanyapmiz. Alloh Qur'onda astaizu billah afala yanzuruna ila al-ibl kayfa khuliqat va ila as-samai kayfa rufi'at. Tuyaga qaramaydimi qanday yaralganini? Tuyani qanday yaralganini odamlar o'rganmaydimilar va osmonni qanday qilib turgizib qo'yganini o'rganmaydimi degan oyatiga muvofiq o'rganyapmiz degan ekan. Qur'oni Karimda Alloh taolo ishoralar bergan. Dunyoviy ilmlarni o'rganishga ishora bergan azizlar. Tuyaga qarab o'rganmaydimi deganda o'z-o'zidan hayvonot ilmi, zoologiya fani kelib chiqadi. Tabiiy fanlar. Osmon degan osmonda turganini o'rganmaydimi deganiga muvofiq Qur'oni Karimda Alloh taolo biz osmonni qavat-qavat qilib yaratdik deganda qavatma-qavat yaratdik deganda ehtimol bundan bir necha yilgi tafsirlarda eski tafsirlarimizda bu olam bitta, uni tepasida bitta tabaq bor, yana bitta tabaq shunaqa qilib tafsir qilishgan. Ilm saviyalariga yarasha. Hozirgi 21-chi asrga kelgan mufassir ulamolar aytibdiki, Allohning qudratini qarang. Alloh Qur'oni Karimda osmonni qavat-qavat qilib yaratibdi deb necha qavatligigacha aytib qo'yibdi. Bun bilan Alloh sferalarni nazarda tutganiga qoyil qolmay iloji yo'q. Atmosfera, litosfera, gidrosfera mana shularni hammasini Alloh Qur'onda aytgan ekan, deyapti. Bu ilmni o'rganib boshqa millat, boshqa din vakillari tam berib islomni qabul qilyapti. Demak, islom dinida mana bu dunyoviy buni tashlab yuboring, mana bu dinni oling demagan azizlar. Islom dinida ilm ikkiga bo'linadi. Dunyoviy diniga emas, foydalik va foydasizga. Foydalik ilmda hammasini o'qishlikka targ'ib qilinadi. Hammasi zarur. Uni yetkizib berishimiz kerak mutaxassislar. Ikkinchi zarar foydasiz deganimiz masalan sehr ilmiga o'xshagan. Umrini o'shnaqa bekorchi narsalarga, hech kimga manfaati yetmaydigan ilmlarga bag'ishlash mana bu foydasiz ilm bo'ladi. Har qanday foydali ilmni o'rganishlik insonlarga manfaat yetkazishlikka targ'ib qilinadi. Shuning uchun biz hozirgi kunda bolalarimizni alohida o'sha ilmlarga e'tibor qaratishimiz kerak.